Mana yana yaxshi holatdagi Nexia 3'imiz. Mana bitta bitta buni ham tanishtirib yuboring. Bu mashinamizni yili 2020-yil. Hı. Avtomat 4-pozitsiya, gazi yumshoq balon, diski, pult tayyor. 2700 dollar pullari bo'lsa bo'ldi. Mana shu avtomashinani olib ketishaveradi. Iyi, mana 2700 dollar puli bor odam bemalol kelib mana mashinani ko'rib turibsizlar, mana avtomat holati zo'r, juda ham chiroyli mana. 2700 dollarga ham Nexia 3 bor ekan. 2700 dollarga Nexia 3 bilaman deganlar kelaverasizlar. Mana yumshoq balon, hamma joyi soz holatda. Gazi bor ha buni? Buni mana gazi bor ekan. Mana metan gazlarigacha tayyor qilib qo'yib qo'yilgan ekan. 2700 dollar pulingiz bo'lsa, mana shu Nexia 3 shundoq kelib olib chiqib ketaverar ekansiz. Yangi holatda turibdi.